Siz bilan Vodiy Zarafshon. Obuna bo'ling. Hey guys! Mashalloh, do'stlar, qaranglar mana. Saudiya Arabiy, Saudiya Arabiyga yo'l olyapmiz. Yeah, our first time, our first day from Abu Dhabi to Saudi Arabia. Oh, do'stlar. Do'stlar, mana 116-kuni hozir afrikalik do'stimiz bilan hozir ketyapmiz. Bu islom diniga to'liq o'tdi. Inshaalloh Alloh uyiga yurib boramiz, do'stlar. Inshallah, we have to go, we have to make Do'stlar, mana palatkamiz bor. Cho'lda qolib ketmaymiz. Inshaalloh cho'lda qolsak, mana palatka bor. Mana sumkalarim bor mana. Bu yog'i endi cho'l ekan, do'stlar. Kuzatib turinglar, zo'r zo'r voqealar bo'ladi. Zo'r узбекский. Uzbekistan. Yes, you have to make it, you have to work, we are going. Молодцы. Voy do'stlar, boshqacha bo'lib ketyapti. Inshaalloh shu videoni ko'rib turgan insonlarni Alloh hamma o'ylagan maqsadlariga yetkazsin. Inshaalloh mana shu yurgan oyoqlarimiz savobi sizlarga ham tegsin. Biz yo'lda davom etyapmiz. Inshaalloh davomiy bo'lsin. Inshallah, inshallah, we have to make it. Makka working. Mecca to Medina, walking, walking, walking. Our first day, our first day. This is our first day to Mecca. Ingliz tilini biladiganlarga jo'natib qo'yinglar, men uncha tushunmayapman. Ha, ingliz tilini o'rganishim kerak. Uni tilini tushunmayapman. Yeah, we will tell you step by step, one day, every day. We will be telling you. Oh, давай, do'stlar, jo'natib qo'yinglar. Thank you for watching. Thank you. Thank you so much. آخر يوم في عمري. Do'stlar, deb qo'y. Do'stlar. Do'stlar. O, молодцы. Cho'ldamiz.